Ayolga gul yo'q, ayolga pul bering. Shunday pullarki, ey erkaklarim, yashirib qo'ygan pullardan. Ayolga pul bering. Shunday pullarki, choyxonani kutib turgan pullardan. Ayolga pul bering, o'ziga emas, ro'mol olmoqchi u qaynonasiga. O'g'liga planshet, qiziga kitob, balkim nosvoy olmoqchidir qaynotasiga. Ayol pul so'rasa bo'lmang darg'azab, shusiz ham qaltirab turibdi yurak. Uyga mehmon kelar, pistay bodom, dasturxonga banan, apelsin va hokazo olishi kerak. Erkak uchun pul qo'l kiri emish. Aylanar restoran, mayxonalarda erkak qo'lini yuvar 2 kunda bir, bir-biridan go'zal choyxonalarda. Ayolchi bir so'm topsa tugar 10 joydan, borini oshirar, iplar, uch-uchlar, eri tashlab ketgan yirtiq pulni ham ko'ziga surtadi, yamar skochlar. Ayolga pul bering. Ayolga pul bering so'raganida, ayolga pul bering bo'lmasdan baxil. Ayolga pul bersangiz 3-4 kun o'tib sizga Xudo berar. Mana men kafil.